Salom, hurmatli Comfort Zone obunachilari. Xo'p, biz Sergeli mashina bozoriga keldik. Sizlar uchun faqatgina tuning qilingan avtomashinalarni obzorini qilamiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Biz ketdik. Comfort Zone obunachilari. Mana sizlarga. Sergelining oldi Zaporojlaridan 85-yil. Xo'p, 2300 narx belgilangan. Endi esa mashinani bitta aylanamiz, narxiga tushadimi yo'qmi? Qani. Diskalarini qarang, shinalarini. Kraska holati vashchi. Chotki. Maşine kuz zop yonç zavat bulutlarını kurduyla Polat diyele ki maşını, maşını tınuk zavat borçları. Oh. Otrişlerini korusulam. İçi ideal halette koruyla. Yani orta kısımları orta. Salonlarını karayla. İşte tınuk maşını. Halette maşını tınuk leken pulu gerdiydi benim içi. Ben olardım. Gelik ikan bu. Nima dedinglar? Shinalarini qaranglar. Ajoyib. Ko'rasizlarmi? Tunni holatda. Mashinaga baho beramiz. Do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa nomerlarini yozib qoldiramiz. Lekin mashina ideal holatda. Xo'p do'stlar, kengi mashinamiz. Nima deysizlar? UAZ yili 2002-yil. Mashina lekin tog'ni sevuvchilarga mo'ljallangan bomba mashina. Salon qismini ko'rib turibsizlar. Polni shunga qilingan ekan. Akkuratni. İşleşleri holatı acayip tonu sevuvchilarga zapas balonlu gelikten farkı yok bomba maşini içi polni shunga komfortli derecesi acayip balonlarını koruyla tonu çolunu sevuvchilarga insonlarga tavsiye qilaman mana orqa qismlarini birinchi ko'ramiz ko'rib turibsizlar akkuratni akkuratni tutilgan mashina. Chexol qo'yilgan. Bo'liklari. Shunga qilingan ekan, yana yetib o'tdimmi? Ko'tarilar ekan, timbol oynalari. Voh. Mashina lekin. Yursanglar adrenalin. Mana panaqalari ham, plastmassalari ham chut. Lekin mashina haqiqatan ularni ko'rib turibsizlar, yangi holatlari. Balonlar yangi qo'yilgan. 2000-yil 5400 kami bor. Agar qiziqqanlar bo'lsa, mashinamizga, lekin mashina haqiqatan ham o'zingizlar ko'rib kelib ko'rsanglar, yoqib qolishi aniq. Yoqqanlarga bo'lsa, videoda nomerlarini qoldiramiz. Bemalol, behojalat telefon qilishingiz mumkin.
yani to'liq kadr gap yo'q. Hop do'stlar. Nima mashinada deyman sen? Qaysi ina marka? Yoki qaysi legenda mashina topinglar. Tablolarini qaranglar. Deflektorlar, salon. Maza qilasizlar lekin. Patolovlar qaranglar. Shi sifat. Mashina nomini aytmayman hali. Topganlar topdi. Bar ochmaymiz. Skors MG. Nima mashina topdinglarmi? Sabzi rang salon. Mashinani polni sifat. Nima mashinani ichidan boshladim mashinani. Saloni ham 80. Hadoy chiqadidan mashina bomba. Nima mashina? Nol altı. Ko'rdinglarmi? Salon ko'zni oladi. Xo'p, 90-yil mashinamiz. 2800 deyishyapti. Dvigatel almashgan Lada Priora 1.6 ekan. Salonda komfortlik darajasi 100%, ko'rib turibsizlar. Hamma narsa qo'yilgan ekan, kolonka, patolog, chexol, sabzi rang, bar. Tablolar var. Spaktik. 4 balon yenge. Orası ile haydab git orası ile. Yüken. Korage anak yüken. Salon yaraşıptı. Kora maşını yüken. Yani motor. Yani. Yakış şuna da gördü. Yani günü şuna da. Maşını hani videoyum. Lekin spaktik mi bu 06 Richard kela qo'yilgan. Ikki mashina gap yo'q. To'liq bit. Mana yana bir bor saloni. Tablosi yana ko'rsatyapman, tablosi bomba ekan. Ortiqcha xarajat yo'q, kam kost yo'q. Qiziqqanlar nömerini qoldiramiz. Komfort zona davom etadi. Mashina bozordamiz. Ladalarning eng ichida ajratib turadigan ladan bittasi mana bu hisoblanadi. Hurmati juda baland va hozir sizlar bilan shularni ko'ramiz. Birinchi 07-imiz motorlari holatini ko'rib turibsizlar. Quyoshda yaltillab jinna bo'lib turibdi mashina. Oh. Chini qaranglar. Prosta akkuratni. Tinnu holati. Holatlari tablo 47 000 yurgan ekan mashinamiz. Gelik, yopilishlar. Mokri. Xo'p. Narxini oxirida aytaman. 2011 yili. Endi qora. Qora 07. Mashinamiz. O'zingizlar kelib ko'rsanglar ham kraskalarini yaltillashini. Xo'p, buni saloni ichiga kesik. Bu ham shu holatda, holati alo. Yomon emas. Ideal holatda. Metan gazi bor ekan. Bu ham 2011 yurganini ko'ramiz, tablosini ko'ramiz. Qancha yurgan mashinamiz? Mana ko'rib turibsizlar, 87 000 probek. Adashib ketmayapsizlarmi? Qorasi 87 000. Mokri 47 000 yurgan, bu 87 000. Endi yoqtirgan eng sevimli rangim bordovi. Kamera oldimi? Bu mashina bizda ham gaz balon bor. Xo'p, ranglari, holati a'lo darajada. Salonning ichi. Bu mashinamizni saloni ham holati ideal. Mana. No.
şimdi oturmasam olmadı. Kaç yürgen? 28 bin yürgen. 2011 yıl maşine lekin. Yomon emas holatda salonun içi. Hop, 28 bin yürgen. 2011 yana eslatonman. Men ham dvigatelini ko'rasizlar. Akuratni qiling. Va yana 07. 4.07. Ko'rib turibsizlar, kraska, balonlari yangi. 4tali 07 mizda ham balonlari yangi. Qali. Endi salonga o'tamiz, qancha yurganini ko'rishga. Xo'p, mashinamiz. Mana ko'rib turibsizlar, 40 ming probek, saloni yomon emas, holati har doimgidek. Mashina chotki holatda. Xo'p, ma'lumotimiz 4ta 07 ko'rsatdim, 4talasi ham 2011. Metan gaz bor. Holati yomon emas, salonlarini kuzovlari ichida 4ta balonlari yangi va bu vana va mana bu mokrini narxlari 4600 dan baholanmoqda. Kelishiladigan narxi bor. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Qiziqqanlarga videoda nomerlarini qoldiramiz. Lekin menga mashina yo'qdi. Men holati ham zo'r ekan. 28 ming yurgan. Sizlarga klassikalarni ko'rsatdim, lekin klassiki ajdarho bo'lganini ko'rganmisizlar? Mana Sergelida 2107. Birinchi dvigateldan ko'ramiz. Motorga, dvigatelga yaxshi tushunadiganlar bitta sizlarga obzor. Xo'p, 2107 turbo. Ko'rib turibsizlar, mana instrumentlari barchasi ustunlikka qilingan 2107 turbo mashinamiz. Sportivniy. Yana dvigatelga qaytamiz. Xo'p, 2007-yil. Narxi, bahosi 5500. Hozir egalari yo'q ekan, salonni ko'rsata olmayman. No, salon ham sportivniy. Orqalarini qaraylik. Spoilerlarini qaraylik. Ancha muncha mashinani qiynab qo'ygan bu. Ancha mashinani qiynagan mashinalardan bittasi 07. Qali. Mana azli takoylaridan bittasi Sergelini gullatib turibdi Mercedes. Rangini qaraylik. Nosrang. Nosovoy. Lekin mashina vayenni bo'lib turibdi, gap yo'q. Yo'qdimi? Qaraylik. Panorama tom. Kechagi chang, yomg'irdan keyin mashina vidi yomonu. Lekin bitta yuvsa mashina shikalat bo'ladi. Nima deydi? Qaraylar, maza qilinglar bitta. Mashina shikalat. Kimniki bo'lsa ham. Gap yo'q. Biz Sergelidamiz. Kelinglar, mashinalar sizlarni kutyapti. Sağ bo'linglar, bizani kuzatishda davom etinglar. Sergeliga bo'lgan obzorimiz yakunlandi. Qaytamiz. Va mashinalar sizlarga yoqdi degan umiddaman. Asosiysi iloji boricha men bugun birinchi obzor bo'lgani uchun, Sergeliga birinchi obzor bo'lgani uchun faqat mehr berilgan, tuning qilingan avtomashinalarni olib chiqishga harakat qildim. Boricha qidirib-qidirib topganlarim shu bo'ldi. Xo'p, video yoqdi degan umiddaman. Sizlarni qanaqa avtomashina qiziqtirayotgan bo'lsa, narxlari qiziqtirayotgan bo'lsa, kommentda qoldirsanglar, keyingi obzorlarimizda sizlarga shu avtomashinalarni narxlari va holatlari haqida obzor qilishga harakat qilaman. Video yoqdi degan umiddaman. Kanalim rivoji uchun kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar va
konfor zonadan uzoqlashmaysizlar degan umiddaman. Xo'p, azizlar, sizlar bilan konfor zona bo'ldi va uning admini Xo'jakbar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.